بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. الله تعالى çeksiz حمد sanolarımız نبيimiz محمد مصطفى'a درود و صلواتlarımız bolsun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram anjuman ishtirokchilari, hurmatli ustozlar, aziz mehmonlar. Avvalo barchalaringizni kirib kelayotgan Ramazon oyi bilan tabriklayman. Alloh taolo bu oyni hammamiz uchun fayzli, futuhli aylasin. Bugun Hilol nashr nashriyot matbaasi ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning qalamlariga mansub Baxtiyor oila kitobini qayta nashri hamda Mo'minning qalqoni nomli mufassal roza kitobini siz azizlarga taqdim etadi. Anjumanimizni an'anaga ko'ra Qur'oni Karim tilovati bilan boshlaymiz. Marhamat, Abror Qoraki. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا اتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني تقيا قال إنما أنا رسول ربي
زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأ القارئ وما تلاه إلى روح سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات ومنزل البركات ورافع الدرجات پروردگارا قرآن تلاوتدن حاصل بگن ثواب‌لردن اوتیب کتگن برچه پیغمبران علیهم السلام علمای کرام خصوصا شیخ محمد صادق محمد یوسف حضرتلرنی بهره‌مند ایلگین یوتگن جایلن روح ریحان جنات نعملردن قیین او کشینی ایشلرینی دوام ایتریپگن برچه برادرلرمیز عزیزلرمیزنی اوزینی حفظ حمایتینده اسرگین ایشلریگه رواج توفیق عطا قیین بولرنی امسالرنی کوپایتیرگین دنیای آخرتلرمیزی آباد قیین و صلی الله علی سیدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب. هلال نشر نشرات مطبع سهم ده اسلام اس برتال خادم داره هم رمضان شرف مناسبت بلند بر قطار حیرلی اشلان رجلاش ترشگن. بگنگی تدبر مس هم شلر جمله سدندر. حاضر تبرک و تقدم اچون سوزن محترم اسماعیل محمد صادق جناب لرگی برامس مرحمت. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان آي روزاسını bizge farz kılgan Allah Ta'ala'ga hamd sanalar bolsun رمضان آي keçelerini bedar otkazışını bizge sünnet kılgan Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ga salavatı durudlar bolsun السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عزیز و محترم دین قرداشلرمز. اولا برچنگیزن حلال نشر، مطبع نشریات و اسلام از پرتل خادملر نامدن باشمزگه سایابان بولیب کرب کلیاتکن ماه رمضان آی بلنچین خلبتن مبارک باد ایتمن. الله سبحانه و تعالی بو آینه برچمزگه خیر برکه ایمان اعتقاد تقوا عبادت و مغفرت موسوم قلسن هر رمضان آی کرب کلیشی مناسبتی بلن پدر بزرگوارمز برچمزنین استازمز شیخ محمد صادق محمد یوسف حضرت رحمت الله علیه مذکور حمد و ثنا و تکبیر سوزلری بلن مراجعت قلر ایدلر هممز یخشیسی و یمانی او زاتدن بولگن بولگنگی ایمان کلترگنمز
va taslim bo'lganimiz Allohning qadari ila bu yil Ramazon oyida u zot oramizda yo'qlar. Ammo ustozimiz ilmi irshodlari, ko'rsatmalari va shaxsiy namunalari bilan ulkan ilmiy meroslari bilan hamisha oramizdadir. Kamina xodimingiz ham farzand ham shogird sifatida hazratimizning ushbu an'analarini baholi qudrat davom ettirib siz azizlarga murojaat qilmoqdaman. Hazratga o'rinbosarlik qilishni da'vo qilmasak-da, u kishining meroslarini xalqimizga yetkazishni vazifamiz, burchimiz deb bilamiz. Va bu borada siz azizlarning xolis duolaringizga muhtojmiz. Ushbu oydan, bu g'animat fursatdan unumli foydalanish maqsadida Shayx hazratlari har yili muborak Ramazon kechalarini masjidlarda ma'rifiy suhbatlar qilib, har yili yangi turkumda, yangi mavzuda ma'ruzalar bilan xalqimizni ilmlardan bahramand etardilar. Bu yilgi Ramazon ham siz muhtaramlarga yangi mo'jaz bir tuhfa taqdim qilmoqchi edilar. Bu tuhfa Mo'minning qalqoni deb nomlangan mufassal roza kitobidir. Bu turkumdagi kitoblarning birinchisi Mo'minning meroji deb nomlangan namozga bag'ishlangan risola edi. Allohga hamd bo'lsin. U kitobning nashrini ko'rish ustozimizga nasib etdi. Bugungi taqdim qilayotgan kitobimiz Shayx hazratlarining Tafsiri Hilol, Hadisi va hayot, Kifoya va boshqa asarlaridagi rozaga oid ma'lumotlarni jamlab, tartiblab va boshqa qo'shimcha ma'lumotlar bilan boyitilgan asardir. Alloh taolodan so'rab qolamiz. Bu kitobni barchamizga manfaatli qilsin. Muborak Ramazon oyi munosabati bilan Islom UZ portali xodimlari bundan boshqa qator xayrli ishlarni ham rejalashtirishgan. Avvalo hazratimizning so'nggi yillarda Ramazon tuhfasi nomli turkum suhbatlarini, video tasvirlarini internet sahifamizda kunma-kun berib boriladi. Portaldagi boshqa saytlar ham Ramazonga oid turli ma'lumotlarni taqdim etadi. Tanlov va musobaqalar o'tkazish niyatlarimiz ham bor. Siz azizlardan bu ishlarni boshlab ketgan padar buzukrorimizning haqlari va biz ojiz bandalarning haqqimizga xayrli duolarda bo'lishingizni so'rab qolamiz. Alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin. So'zimning oxirida barchangizni kirib kelayotgan Ramazon oyi bilan yana bir bor muborakbod etaman. Alloh subhanahu va taolo bu oyni butun islom olami, jumladan O'zbekiston aziz vatanimiz musulmonlari uchun ham fayzu barakot oyi qilsin, iymon taqvo oyi qilsin, tinchlik va farovonlik oyi qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur. Alloh barcha xayrli ishlaringizni bardavom qilsin, o'zi madadkor bo'lsin. Endi kitoblar taqdimotini boshlaymiz. Taqdim qilmoqchi bo'lgan birinchi kitobimiz Shayx hazratlarining qalamlariga mansub Baxtiyor oila kitobining navbatdagi nashridir. Bu kitobni xalqimizga tanitib o'tirishni hojati yo'q. Bu kitob yurtimizda eng ko'p chop etilgan, eng ko'p o'qilgan kitoblardan biri bo'lib, hozir ushbu kitobni yangi nashrini Ozod Munavvar taqdim qiladilar. Marhamat. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillah. Assalatu vassalamu ala Rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz ustozlar, muhtaram mehmonlar, navbatdagi taqdimotimizga xush kelibsiz. Qalamlaringizga hasanat. Barchamizning ustozimiz ulug' alloma Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ulkan ilmiy meroslarini xalqimizga yetkazish borasidagi yana bir xayrli tadbirga to'planib turibmiz. Ma'lumki, ustozimiz haqiqiy islom olimi sifatida, chinakam xalqparvar, fidoi inson sifatida umrlarini Alloh taoloning roziligi yo'lida dinimizning ta'limotlarini o'rganish va uni imkon qadar keng xalq ommasiga yetkazishga bag'ishladilar. Ana shu xulusi niyat tufayli Alloh ustozimizning qilgan sa'y harakatlariga o'zining g'aybidan barakot berdi. Buni biz o'z ko'zimiz bilan ko'rib guvoh bo'lganmiz. Ustozimizning ilmiy ma'rifiy faoliyatlari davomida islom ilmlarining deyarli barcha sohalariga oid asarlar yozdilar. Inson hayotining deyarli barcha jabhalariga taalluqli
kitoblar yozib qoldirdilar. Tarixdan ma'lumki, islom ulamolari jamiyatda yuz berayotgan barcha voqea hodisalarni hushyorlik bilan kuzatib, undagi turli illatlarni muolaja qilib kelganlar. Ustozimiz Shayx Hazratlari ham yurtimizda istiqlol sharofati bilan yuz berayotgan ko'pgina ijobiy o'zgarishlarni ko'rib, ularga shukrona aytishga, bu xayrli ishlarda faol qatnashishga hammani undab, o'zlari bu borada eng go'zal namuna bo'ldilar. Ayni paytda jamiyatda mustabid tuzum tazyiqi oqibatida, diniy qadriyatlarimizdan uzoqlashish oqibatida uchrab turgan illatlarga zabardast olim sifatida faol kurashdilar. Xalqqa haqiqiy islomni, ming yillik ezgu an'analarimiz, unutilayozgan urf-odatlarimizni o'rgatdilar. So'nggi yillarda shakllangan xayrli an'anaga ko'ra har bir yil uchun yurtimizda muayyan bir ezgu maqsadga qaratilgan shior tanlanib, shu yillar sog'lom avlod yili, yoshlar yili kabi nomlar bilan ataladi. 2011-yilning yakunida ham yurtimiz rahbariyati yillik faoliyatni sarhisob qilib, kelgusi yil rejalarini e'lon qilib, ushbu tadbirda kelgusi 2012-yilni O'zbekistonda mustahkam oila yili deb e'lon qilindi. Xuddi o'sha kunlarda Sharq nashriyoti Shayx Hazratlarining Baxtiyor oila deb nomlangan yangi kitoblarini chop qildi. Nomidan ko'rinib turganidek, ushbu kitob islom dinining oilaviy munosabatlarga oid ahkomlarini keng va batafsil sharhi bo'lib, oilaviy hayot borasida musulmon kishi bilishi lozim bo'lgan barcha asosiy masalalarni o'z ichiga oladi. Kitobda insonga ikki dunyo saodati yo'lini ko'rsatib bergan islom dinining baxtli, saodatli oila qurish, er-xotinning huquqlari, burch va majburiyatlari, ota-onaga, qaynota-qaynonaga munosabat, kelin va kuyov tanlash, aqiqa, farzand tarbiyasi, silai rahim kabi masalalarga oid qimmatli ma'lumotlar yoritib berilgan. Shuningdek, unda taloq, idda va shu kabi ko'plab dolzarb mavzulardagi ta'limotlar, bugungi kundagi qator muammolar muhokama qilinadi. Oyatlar, hadislar hamda salaf solihlarining hayoti misolida musulmonning baxtli oilaviy hayot dasturi ko'rsatib beriladi. Ilmga tashna kitobsevar xalqimiz bu kitobni g'oyatda mamnuniyat bilan qarshi oldi. Baxtiyor oila ilk chop etilgan kundan boshlab xalqimizning eng sevimli kitoblaridan biriga aylandi. Bu kitobning savdosi misli ko'rilmagan natijalar kuzatildi. Sharq nashriyot matba aksionerlik konserni 2011-yilda bu kitobni ilk bor 8000 nusxada chop etgan bo'lsa, shu nusxalar bir hafta davomida sotilib bo'ldi. Juda ko'pchilik kitobxonlar, ta'lim muassasalari, jamoat tashkilotlarining iltimosiga binoan Baxtiyor oila mustahkam oila yilida 2012-yilda 3 marta jami 26000 nusxada chop qilindi. Biroq kitobga bo'lgan talab kundan kunga ortib boraverdi. Ushbu kitobimiz 2013-yilda Hilol nashr nashriyot matbaasida 5000 nusxa, 2014-yilda 8000 nusxa chop etildi. Bugun siz aziz muxlislarning iltimoslariga labbay deb javob berib, xolis duolaringizning ijobati o'laroq sevimli Baxtiyor oila kitobimiz yana 5000 nusxada chop etilib, xalqimizga taqdim etilmoqda. Kitobning navbatdagi qayta nashrini taqdim qilar ekanmiz. Uni o'qib o'rganish davomida undagi hikmatlardan manfaat olib, xayrli natijalardan bahramand bo'lganimizda uning muallifi muhtaram ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining haqlariga, u zotning ota-onalari va ustozlarining haqlariga xayrli duolar qilishingizni so'rab qolamiz. Shuningdek, bu kitoblarimizning xalqimizga yetib borishida xizmat qilayotgan, hissa qo'shayotgan barcha ijodiy xodimlarga, matbaachilarga, rahbarlarimizning haqlariga ham duoda bo'lishingizni iltimos qilamiz. Ulamolar payg'ambarlarning merosxo'ridir. Alloh taolo ushbu muqaddas merosni qabul qilib, uni kelgusi avlodga omonat ila yetkazgan ustozimizdan rozi bo'lsin. Bu ulkan ilmiy merosni o'qish, o'rganish va yetkazish ishida Alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin, kitoblarimiz ko'paysin. Insoniyatga buyuk allomalar yetkazib bergan jannat makon yurtimizdan ana shunday olim va ulamo, fozilu fuzolalar yana yetishib chiqsin. Allohumma solli va sallim va barik ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat, salomat bo'ling. Alloh taolo ilm ma'rifat yo'lida xizmatlaringizni bardavom qilsin.
bu kitobimiz haqida mehmonlarimizdan iltimos qilsak, o'z fikr mulohazalarini bildirishsa. Baxtiyor oila kitobi haqida so'zlab berishni Toshkent shahar To'xtoboy jome masjid imom xatibi Ishoqjon domladan iltimos qilamiz. Marhamat ustoz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عزيزلر البتة بو حالات حممز üçün bir خيرlik barakatlik, xursandchilik holati. Avvalo Ramazon-i Sharif oylarining ostonasida turibmiz. Bu oyning barakoti, xayriyati va bu oyda mujassam bo'lgan barcha fazilatlardan Alloh taolo hammalarimizni, oila a'zolarimiz va barcha mu'min musulmonlarni o'z bahramand aylagan bo'lsin. Azizlar, mana hozirdagina boshda so'zga chiqqan ustozimizning marhum shayx hazratlarining farzandlari Ismoiljon so'zga chiqqanlarida albatta bularni aytgan hamdu sanolari, salovatlari ustozimizni aynan doimo Ramazon-i Sharif asnosida aytib yurgan, bizga doimo tanish bo'lib qolgan, doimo shu hamdu sano va salovatni intiqli bilan kutadirgan bir holat edi. Eshitib go'yoki ustozimiz bilan birga o'tirgandek bir majlisda ishtirok etayotgandek bo'ldik. Alloh subhanahu va taolo ustozimizni albatta rahmatli, jannati, mag'firati qilgan bo'lsin. Va bu qoldirgan ilmiy meroslarini hammamiz ko'z qorachig'idek avaylab asrab, kelajak avlodga yetkazilishi borasida hammamiz imkoniyatimiz darajasida qo'limizdan kelganicha xizmat qilmoqlikka Alloh taolo o'zi tavfiq hamda kuch-quvvat ato aylagan bo'lsin. Yaqindagina shu yerda bir necha oy avval payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning mavludi shariflari munosabati bilan ustoz yonlarida o'tirib u zotning fayzlaridan bahramand bo'lgan edik. Xosatan Ramazon-i Sharif oylarini biz bu ustozsiz tasavvur qila olmaydigan darajaga borib qolganmiz. Xalqimiz, mu'min musulmonlar, namozxonlar tinmasdan ustozning kirlarini yurishlari, u zotga bo'lgan ehtiromlari, hurmatlari, muhabbatlarini izhor qilishlari hammamizga albatta huzur bag'ish etar edi. Endi bu yilgi Ramazon ana shunday katta bir ne'matdan mahrum bo'lgan holatimizda bo'layotgan ekan, lekin baribir biz umid qilamizki Alloh taolo ustozimizni mana bu ilmiy meroslarini xuddi o'zlari hayotiy davrlarda qanday manfaat yetkazgan bo'lsalar manfaatini undan-da ko'proq qilsin, undan-da barakotliroq qilsin, undan-da ta'sirliroq, undan-da ko'lamini kengroq aylasin. Xalqimiz endi mana bu narsani qadriga yetadigan fursat yetdi. Inshaalloh bundan buyog'i xalqimiz yana ham muhabbatli bo'ladi, yana ham shijoatli bo'ladi, yana ham serg'ayrat bo'lishadi. U zotga bo'lgan mehrlari kundan-kunga oshib boryapti. Bu hammamizning misolimizni keltirmoqligimiz mumkin. Hozir bu yerda taqdimoti bo'layotgan Mo'minning qalqoni kitobi bo'lsin yoki Baxtiyor oila kitobi bo'lsin. Men bu kitoblar haqida ikki og'iz gapirishdan avval ustozimizni qilgan ishlari to'g'risida ozginagina bir ma'lumot berib o'tmoqchiman. Hammalaringizga ma'lum bo'lgan ma'lumotlar, ammo takror bo'lsa-da shunday ulug' kunlarda ustozimiz ruhlari shod bo'lsin degan umid bilan ularning qilgan ishlarini, olib borgan faoliyatlarini, ijodlarini ozgina eslab o'tmoqchiman. Meni o'zimni shaxsiy fikrim emas, balki ko'pgina ahli ilmlarning fikrlariga to'xtalgan holatda xulosa qilib qisqacha ma'lumotlarni keltirib o'tmoqchiman. Hazratimizni, ustozimizni qilgan ishlari din yo'lida xalqimiz, yurtimiz, vatanimiz, mu'min musulmonlar, xosatan yosh namozxonlar yo'lida, ularning manfaati yo'lida olib borgan keng ko'lamli ishlarini aytib tugatib bo'lmaydigan darajada nihoyatda mo'l ko'l, nihoyatda serob, o'ta serhosil
Men xulosa qilib aytgan bo'lardimki, ustozimiz shayx hazratlarini diniy nafaqat diniy sohani, balki hayotimizni qamrab olgan barcha sohada o'tgan eng ulug' allomalarimizni, eng fozil ulamolarimizni, avliyoullohlarni, eng ulug' shahidlarni qilgan ishlarini, ijodlarini takrorladilar va hattoki ba'zi birlarini orqada qoldirdilar. Ulardan ko'ra ham o'tib ketdilar, ulardan ham ko'ra ko'proq ish qildilar desak xato qilmagan bo'lamiz. Avvalo tafsir ilmiga to'xtaladigan bo'lsak, hazratimiz birinchi shu muftiy bo'lganlarida boshlagan ishlari tafsir ilmiga bo'lgan e'tiborlari bo'lsa, bu borada yurtimizdan chiqqan mashhur mufassir Nasafiy rahmatullohi alayhi bo'lsinlar, yoki Zamaxshariy rahmatullohi alayhi bo'lsinlar, yoki boshqa barcha mufassirlarimiz sanab o'tadigan bo'lsak, shularni ishlarini aynan takrorladilar. Qo'rqmasdan ayta olaman, hech qanday kamchilik yo'q holatda tafsir ilmida shularni ko'rsatgan faoliyatlarini, matonatlarini, qilgan xizmatlarini takrorladilar. O'zlarining tafsiri hilol kitoblari bilan bizni xalqimiz hali bunaqangi aziz kitobni o'z ona tilida ko'rmagan. To'g'ri, ko'pchilik aytadi, avvalgi ulamolar arab tillarida nihoyatda mashhur bo'lishgan, arab tillarida ijodlar qilishgan va bizda hozir esa arab tilida ijod qiladiganlar yo'q degan da'volarni ham qilganlar bor. Men qo'rqmasdan ayta olardimki, shayx hazratlar ustozimiz agar arab tilida ijod qilganlarida hozir nomlari zikr qilingan allomalarimizdan kam ijod qilmas edilar. Ortiq bo'lsa ortiqlarki, hech qanday kamlik joylari yo'q edi. Faqatgina hazratimiz voqelikni, taqozoyi holatni o'ta teran aniq biladigan zot bo'lganliklaridan xalqimiz, hozir yurtimiz farzandlariga, mo'min musulmonlarga qaysi tilda ijod qilishi ko'proq manfaat berishligini va ser mahsul bo'lishini bilganliklaridan o'zimizni ona tilimizni ijod qildilar. Va mana shu ona tilimizga mehr qo'yganlar, shu tilni tushunadiganlar, shu tilni o'qiydiganlarga nihoyatda katta manfaatlar yetkazdirlarki, o'z davrlarida hali hozirgida ham avvallari ham bizni ona tilimizda tafsiri hilolchalik xalqimiz uchun manfaat keltirgan tafsir bo'lmagan. Bunchalik darajadagi keng ko'lamli manfaatli kitob bo'lmagan. Shu darajada aniq tiniq yozdilarki, tafsir hilolni voqiyatdan kelib chiqib yozdilarki, davrning taqozosiga mos qilib yozdilarki, hozir kundagi barcha xalqimizning dardlari, hammasining g'am tashvishlari, barchasining istak va tilaklari aynan tafsir hilolda o'z ifodasini topdi. Hazratimiz yutuqlari shu yurt farzand bo'lganliklari. Alloh subhanahu va taolo bizga shu hazratni mustaqillik arafasida, aynan dinga erkinlik berilayotgan pallada bizga shunday ustozni berganligi bo'ldi. O'z vaqtlarini haqiqiy holatini tushungan, o'ta zakovatli, o'ta teran fikrlaydigan inson bo'lganliklaridan tafsiri hilol benazir tafsir bo'ldiki, hali Allohni o'z biladi, qiyomatgacha ham bizning ona tilimizda bu tafsirni takrorlay oladigan darajadagi manfaatli, keng ko'lamlik birobar tafsir chiqadimi yoki yo'qmi, va Allohni o'ziga havola. Albatta Allohga umid qilamiz, chiqsin shunday allomalarimiz, ustozimizning xizmatlarini, faoliyatlarini, ijodlarini takrorlasin. Lekin bu oson narsa emas. Ikkinchidan, hadis ilmida Imom Buxoriy, Imom Termiziylarning qilgan xizmatlarini takrorladilar deb bemalol qo'rqmasdan ayta olaman. Chunki bizning ona tilimizda hadis ilmini hali bu darajada hech kim yoritib bermagan. Hadis ilmi nima ekanligini hattoki ba'zi bir ahli ilmlargina tushunar edilar xolos. Oddiy xalqimiz hadis nima ekanligini umuman tushunib yetmagan va hadis haqidagi tushunchalari ham bo'lmagan. Hadis ilmidagi hadis va hayot kitoblari yoki mustalahul hadis kitoblari yoki boshqa kitoblar, ya'ni hadisni ifoda etadigan, hadisni ma'nosini yoritib beradigan boshqa kitoblariki, hamma-hammasi xalqimiz uchun shunday armug'on bo'ldiki, bizni ona tilimizda gaplashadigan va bu tilimizni tushunadigan xalqlar uchun bundan katta mukofot, bundan katta armug'on bo'lmadi hadis ilmi bo'yicha. Hattoki kimlardir bunga qarshilar ham chiqdi. Hadisni tarjimalar qilinganda, hadis haqida ma'lumotlar yetkazilganda, buni har xil zararlarini hattoki ko'zlab, zararli holatlarni ham xalqqa tashviqot qilganlar bo'ldi, ammo haqiqat doimo g'alaba qozonadi. Alhamdulillah, hadis ilmi borasida ham shayximiz, ustozimiz hazratimiz Imom Buxoriylar, Imom Termiziylar yoki boshqa muhaddislarimizni qilgan xizmatlarini takrorlab qo'ydilar. Undan keyin aqoid ilmiga keladigan bo'lsak, bu borada hazratimiz hammasidan ham ko'ra ko'proq xizmat qildilar desak to'g'ri bo'ladi.
İmam-ı Maturidi rahmetullahi aleyh bizni halkımızdan, yurtumuzdan çıkan meşhur akaid ilminin asasçıları, mutahassisleri, ustazları, öz devirlerde mu'tazililer, kadariler, cehmiler, vahakazalarga karşı raddiyeler verip, ahl-ü sünne vel cema'a itikadını saklap kalmaklık için can fıda kılgen borsalar, bir neçe yıllar devamında hizmet kılıp, mana şu ahl-ü sünne vel cema'a itikadını asas salıp, bunu tertipke keltirip, kitap şekilde keltirip, bir yol kılıp, Maturidiye degen akidevi mezhebki asas salıp ketken borsalar, ustazımız hem aynen şuna kengi bir ötüş devrige doğru kıyıp kaldılar. Çünkü müstakillik arafası da, haricen kırıp keletken türlütmen, her hıl akaid ilmi, malumatları, özce sahte akideçiler, sahte akaidçiler, kırıp gelip bizni halkımızını, Maturidiye mezhebeden aynetçilik için, çalgıtmaklık için her hıl fitnelerini saldı. İmam-ı Maturidi rahmetullahi aleyh kandı hizmet kılgen olsalar, Üstazımız Şeyh Hazretler bu barada hud düşündü hizmet kıldılar ve Maturidi'nikiden kem hizmet kılgenleri yok. Karib 30 milyon ve ondan artırak halkımızın 92% Müslümanlar olsa şu Müslümanların akidesini saf halde saklanıp kalmahlıları için Sünni Akideler kitabını birinci çıkardılar ve bu bilen katta bir natoğru akideni alga sürüyatgelerine karşı zarba verdiler. Ularını goyakı başını yençip koydular. Ahirgi küllerde, ahirgi aylarda ise akidatü tahavvini şarkını çıkardılar ki bu yine bir zarba oldu ki biz ahl-ü sünne vel cema'a itikadı boyunca, maturidi itikadı boyunca yaşayıp yürgenler, ibadet kılıp, itikad kılıp etkenler ne kadar doğru yolda saf İslam akidesi bile hayat geçirat geldiğimizi toluklık için ispatlayıp verdiler. Hiç kendi başka beraber şubhage, gümange, ikkilenişlikke yol kalmadı. Sebep hem ve hiç kendi başkan derse amel hem kalmadı. Az gene aklı var, az gene insafı var insan bolsa, akide barası üstazımızın bana şu akide kitaplarını okuyurken bolsa, hakiki İslam'ın ne mekeliğini düşünedi, saf akidenin ne mekeliğini biledi ve şu itikadda hayat geçirilirken bolsa inşallah iki dünya bahtı saadetine eriştiği anık. Ondan ki fiqh barası da şeyhimiz, üstazımız, yurtumuzdan çıkan meşhur fakihler, Burhanuddin Marghilani bolsunlar, Ebu Leys Samarkandî bolsunlar, ya ki başka fakihlerimiz bolsun, bunların kılgen hizmetlerini tekrarladılar, ya ki bunlardan göre öttüler hem. Şeyhimiz bu barada kifaya degen üç mücelletli kitabını çıkardılar ki, halkımız fiqh barası hem birarta uzun anatilisi de buna kengi yetük kitabını okumagen, görmagen hem, hatta ki tasavvurge hem sığmagen. Bana şu kifaya kitabları çıkkanı da elbette daima İnsanların yutuklarını, insanların muvaffakiyetlerini ve onların bir insanın bölgen muhabbetini kuralmaydığı hasat kıladgeliyle buladı. Onlar özlerce herkili fitnelerini çıkarıştı. Bu bile adamlarına herkili yolları kirip geçirdiği doğrusu davalar kılıçtı. Ama alhamdülillah kifaya kitabı halkımızın fikhke bölgen ihtiyacıya hakikaten hem kifaya kıldı. Addi sadda halkımız hem kifaya kitabını okup kifayelendiler. Lezzetlendiler, rahatlendiler, hakiki fiqh fenini hikayelerini düşünüp yettiler. Elbette bu arada fiqhi yönelişler degen kitaplarda hem çıkardılar, o derslik oldu. Yine kança kança kitapları var fiqh kete geçti. Ben yakında yine bazar degen kitapları çıktılar, kariz degen kitapları çıktılar. Hemesi şu fiqh babaya tegeçti bolgen kitaplar. Elhamdülillah bu arada hem şey hazretleri halkımız için şuna kanka kette ermuğan kıldılar ki bunu hiç kaçan unutalmayımız ve unutuşluğumuz mümkün hem emez. Tasavvuf barası da, mi korkmasına eti alardım, şeyhimiz, pirimiz, azizimiz, Bahauddin Nakşibendi rahmetullahi aleyh, ya ki Abdülhalik Gıcdivani rahmetullahi aleyh, ya ki Hacı Ahrar-ı Veli rahmetullahi aleyhlerinin kılgen hizmetlerini tekrarladılar. Anaşılar tasavvuf barası da, hakiki saf tasavvufunu, hakiki tarikatını, kandak, izge salıp, yolge salıp, bir tarikat yolunu, mezhebini tüzgen bolsalar ve asas salgen bolsalar tarikat mezhebine şeyh hazırlar, şu mezhebini kuvvetlap koydular. Şu mezhebini takidlediler. Bana şu mezhebini hakiki saf halette devam etçiliğini, kendi boluşiliğini emelde, hayatta, vakilikte kursatıp koydular. Çünkü bu arada hem ence münce nüksanlıklar, ence münce sahtalıklar kopyayıp gitken idi. Uçuragan adam, Nakşibendi tarikatı demen deyip dava akıladırken, üçüregen adam Nakşibendi tarikatının piri ikerliğini, ustazı ikerliğini dava akıladırken, kupayıgen bir peytte, halkımız içinde tarikat barası da, turlutman fikirler, fitne fasadlar, nihayette urçugen peytte de, Şeyh Hazretleri tarikatının kandan boluşuyken.
sofilik yo'li qanday bo'lishligini uzil kesil hal qilib, o'zlarini tasavvuf haqidagi tasavvurlar yoki bu boradagi ruhiy tarbiya kitoblari yoki bo'lmasa aynan mana shu borada hislatli hikmatlar sharhi degan kitoblari bilan oxirgi nuqtani qo'ydilarki, haqiqiy tasavvuf qanday bo'lishligini yaqqol ko'rsatib qo'ydilar. Mana shuni o'qigan har bir inson tasavvuf haqiqatan ham to'g'ri yo'l ekanligini, Allohning rozichiligiga to'g'ridan-to'g'ri olib boradigan sirotul mustaqim yo'l ekanligini, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bu silsila davom etib kelayotganligini, zanjirning halqasi biror bir joyda uzilib qolmaganligini aniq va tiniq biladi, o'rganadi va o'zini inshaalloh tariqat yo'liga, sufiylik yo'liga mayilligini, muhabbatini oshiradi. Inshaalloh ustozimiz yo'llardan borsalar, haqiqiy tariqat yo'lini ushlagan bo'ladi va bu borada albatta muvaffaqiyatlarga erishadi. Axloqi odob borasidagi odoblar xazinasi kitoblari bo'lsin, yoki qavm qarindoshlik borasidagi silay rahim kitoblari bo'lsin, yoki yana boshqa bir yo'nalishni aytib o'tmoqchi edim, bu ham bo'lsa lug'at yo'nalishiga. Alisher Navoiy rahmatullohi alayh turkiy tillarga asos solib, turkiy tilni qanday fazilatlari, qanday boyligi, qanday keng ko'lamlik lug'at ekanligini, til ekanligini isbotlab, mana shu tilda ijod qilib, turkiy tilni butun dunyoga yoygan bo'lsalar, hazratimiz ona tilimiz o'zbek tilini butun dunyoga yoyib qo'ydilar. O'zbek tilini haqiqatan ham fazilatli, o'ta boy til ekanligini o'zlarining hozirgi nomlari zikr qilingan kitoblar va boshqa kitoblarda hammasida yaqqol ko'rsatib berdilarki, katta-katta o'zbek tilida mutaxassislari, ona til mutaxassislari, yozuvchi shoirlarimiz ham tan olishadiki, bizni ona tilimizda hazratimizchalik ijod qilgan, keng ko'lamli ijod qilgan, xosatan diniy yo'nalish bo'yicha mana shu tilni sofligini ko'rsatib, fazilatini oshkora qilib, izhor qilib bergan birorta alloma o'tmagan shu paytgacha. Bu borada ham biz qancha faxrlansak arziydi. Bizni ona tilimizni diniy ahkomlar, diniy ma'lumotlarni yetkazishga kifoya qiladigan darajadagi til ekanligini shundoqligicha yaqqol ko'rsatib isbotlab berdilar. Men shu o'rinda bir misolni keltirib o'tmoqchi edim. Bir joyda katta bir yig'ilishda bo'lganimizda ona tili to'g'risida gap ketdi. Shunda ona tili bo'yicha mutaxassis bo'lgan dars berayotgan odam aytdilarki, albatta biz diniy mutaxassislar bo'lganligimiz tufayli shunga tegishli bo'lgan lug'atlar to'g'risida gap ketib qoldi. Masalan, aytaylik jami' degan so'z yoki din, iymon degan so'zlarni hech qaysi birida ye bo'lmaydi. Iymonda ham ye bo'lmaydi, dinda ham ye olib tashlanadi. Din yoki iymon deb yoziladi xolos. Jami'i esa ayrish belgisi bo'lmaydi degan ma'noda aytdi. Shunda biz albatta o'z-o'zidan unga savol tashladik. Shayx hazratlarining barcha kitoblarida iymon ye bilan yozilgan, din ye bilan yozilgan, jami'i degan so'z ayrish belgisi bilan, ayinni arab tilidagi ifoda etish uchun ayrish belgisi bilan yozilgan-ku desak, o'ylab turdida biz hazratni bu boradagi ijodlariga birobar narsa deya olmaymiz. Bu hazratga xos bo'lgan ijod. Ammo bizni ona tilimizda din deganda ye yozilmasligi kerak. Hazratning kitoblarida bu narsa bor. Bunga biz hech narsa deya olmaymiz. Biz buni oldi ojizmiz. Bu hazratga xos bo'lgan fazilat deb tan oldi. Azizlar, mana shu bittagini misol. Mana hazratimiz bizni tilimizga, ona tilimizga qay darajada ziynat berib ketdilar. Tilimizni haqiqiy boy til ekanligini lug'at borasi ham ko'rsatdilarki, Alisher Navoiy rahmatullohi alayhining xizmatlaridan kam xizmat qilmadilar degan bo'lar edim. Yoki sirat borasida Imom Termiziyning Shamoil Muhammadiyasini go'yoki takrorlab qo'ydilar, o'zlarining Muhammadur Rasululloh degan kitoblarini chiqardilar. Yoki undan boshqa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning haqlaridagi kitoblariki, buni ham qo'rqmasdan undan kam emas, balki xalqimiz uchun undan-da ko'proq manfaat yetkazdirdi desak xato qilmagan bo'lar edik. Sharhlash borasida mal yurtdoshimiz bo'lmasa-da, men mamnuniyat bilan aytgan bo'lardim, din borasida, ya'ni diniy adabiyotlarni sharhlashlik borasida hammamiz bir ovozdan tan oladigan eng katta shorih bu Sulton Muhammad Aliyul Qor rahmatullohi alayhi bo'ladilar. Hazratimiz sharh borasida Aliyul Qor rahmatullohi alayhining ko'rsatgan natijalarini takrorlab, ulardan bir oz o'tib ham ketdilar. Har bir sohada, dinning qaysiki sohasi bo'lsa, har bir sohasida yo o'zlar muallif bo'lib kitob yozdilar, yoki o'tgan azizlarimizni, eng ulug' allomalarimizning kitoblarini sharhladilarki, xalqimizning aynan ma'naviy, ruhiy, iymoniy noqisliklariga, kasalliklariga, dardlariga muolaja bo'ldi, malham bo'ldi, moyda yoqdi va inshaalloh bu kasallikka barham berinildi. Endi undan tashqari
hozir nomlari zikr qilingan ulamolarimizdan umuman boshqacha bir ijodni ham olib bordilar. O'tgan allomalarimiz umuman balki alohida e'tibor bermagan yoki alohida qalam tebratmagan sohada ham hazratimiz qalam tebratdilar. Bu mana Baxtiyor oila kitobi. Hech qaysi bir allomalarimizni hayotiy va ijodiy hayotlarini tekshirib ko'radigan bo'lsak, surishtirib ko'radigan bo'lsak, oilaga tegishli alohida bir kitob yo'q. Bo'lsa ham kichkinagina risolacha bo'lishi mumkin, ammo shayx hazratlarimizni yozgan Baxtiyor oila kitoblarichalik katta, keng ko'lamdagi va o'z davridagi barcha dardlarga marham bo'la oladigan darajadagi kitob chiqmagan. Bu borada umuman shayx hazratlar yangicha bir ijod qildilar, o'ziga xos bir rekord qo'ydilar desak, umuman mubolag'a qilmagan bo'lardik. Yoki ijtimoiy odoblar kitobi, yoki mukammal saodat yo'li kitoblari, hech qaysi bir allomalar bunaqangi xos bir yo'nalishda kitob yozishmagan. Mana Baxtiyor oila kitobini taqdimoti bo'layotgan ekan azizlar, albatta jamiyat oilasiz bo'lmaydi. Shayx hazratlarining o'zlarining gaplari bor. Shu kitobni ham boshida yozib qo'yganlar. Oila jamiyatning bosh hujayrasidir. Bosh hujayra bo'lmasa jamiyat umuman barpo topmaydi. Birinchi o'rinda oila mustahkam bo'lishini hazratimiz doim takrorlaganlar. Hazratimiz bilan birgalikda yuzlab nikoh to'ylari, amr ma'ruflarda birga bo'lgan bo'lsak, yuzlab amr ma'ruflarda oilaga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni shunda yetkazar edilarki, umuman bu ma'lumotlar takrorlanmas edi. Shunaqangi go'zal holat yetkazar edilarki, inson eshitib to'ymaydigan darajada edi. Kitoblari ham xuddi shunday holatda. Bizni yurtimiz uchun, oila parvar yurtimiz uchun, oilaning bag'rida xotirjamlik va halovat topaman degan xalqimiz uchun, bolajon xalqimiz uchun Baxtiyor oilachalik birorta bir armug'on bo'lmagan. Xalqimiz bu kitobdan ko'rganchalik katta foydani ko'rmagan. Hozirgina mana Ozodbek akamiz aytib o'tganlaridek, qo'lma-qo'l bu minglab emas, balki millionlab nashrdan chiqsa ham yana talash-talash bo'lib do'konlarda umuman bir necha kunlargacha qolmasdan tugallanib ketadigan darajadagi kitob. Bu kitobni qancha maqtasa shuncha oz. Maqtashlikka bizning tilimiz ojiz. Eng yaxshi maqtov bu kitobni ustozimiz shayx hazratlar yozganligini o'zi kifoya qiladi. Boshqa bir muallif emas, boshqa bir inson emas. Shayx hazratlarining kitoblari deyishikni o'zi hammaga kifoya qiladi. Kitobni nima ekanligini, qanday kitob ekanligini ustiga yozilgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf degan nomi sharifning o'zi shundoqligicha baho berib qo'ya qoladi. Har qanday inson ko'rdimi, shartta so'ramasdan turib oladi. Hazratimizning birorta bir kitobini biz mana do'konlarda guvohi bo'lganmiz. Bu qanaqa kitob, nima haqida degan surishtiruv bo'lmagan. Hazratning kitobi deyilsa, shartta so'ramasdan olingan, tamom. Hamma olayotgan xaridorlar xuddi shunday oladilar. Endi mana bu mo'minning qalqoni degan mufassal roza kitobi esa hozir kunimizdagi eng dolzarb kitobki, hozir kunimizdagi eng dardimizga marham bo'ladigan kitobki, roza kirib kelyapti. Albatta bu to'g'risidagi muammolar qayta ko'tariladi. Bu to'g'risidagi ahkomlar, masalalar qayta o'rganiladi. Xalqimiz nihoyatda muhtoj bo'lib turgan holat. Bunda bir necha yil avval hadis va hayot to'plamini, roza kitobini hazratimiz chiqarganlarda aynan shu so'zlarni aytib o'tganlar. Rozaga yaqin holda chiqarganlarki, 9-chi juzni chiqarib yubordik oldinroq, chunki xalqimiz rozaga kirib kelyapti. Shu to'g'risidagi muammolar ko'tariladi. Shuning uchun boshqa kitoblarni keyinroqqa surib turib, birinchi o'rinda roza kitobini chiqarib yuborishni ma'qul ko'rdik deb ustozimiz aytgan edilar. Mana bugun esa inshaalloh u zoti barakotni ruhlari shod bo'lsin. Nomli shariflarni eslab o'tyapmiz, yodga olyapmiz, xotiralayapmiz. Mana bu kitoblarni xalqimiz qo'ldan qo'lga qo'ymasdan o'qir ekan, albatta ularning ruhlariga tinmasdan savoblar borib turadi. Va biz shogirdlari ham umid qilamizki, ustozimizga sadoqatli bir merosxor bo'laylik. Ularni qoldirgan ilmi ma'rifatlarni xalqimiz yetkazib borishiga xormasdan, tolmasdan xizmat qilaylik. Avvalo bu borada mana shu joydagi nashrat xodimlari, bu yerdagi rahbarlar, mana Ismoiljon ukamiz boshchiligidagi barcha xodim va rahbarlarga muvaffaqiyat tilayman. Qilayotgan ishlaringizni umuman charchoq bilmanglar. Hazratimizning mehnatlarini, faoliyatlarini takrorlanglar. Ularning serg'ayratligi, ularning shijoatlari, ularning qo'rqmasliklari, ularning botirliklari, ularning to'g'ri so'z va adolatliklari, ularni har taraflama namuna bo'lishliklari hammamizga ham namoyon bo'lsin. Hech qaysi birimiz ustozimizning nomi shariflariga dog' tushirib qo'ymaylik. Xizmatimizda bo'lsin, yurish-turishimizda bo'lsin, oilaviy hayotimizda bo'lsin, ijodimizda bo'lsin, ko'cha-kuyda bo'lsin, har qanday joyda ham shu ustozning shogirdlari degan nomni oldikmi? Mana shunga munosib, shunga loyiq hayot kechirib bormoqligimizni Allohdan iltijolar qilib so'rab qolaman. Va albatta mana shu
joyda ishlab turganlar xodimlarga Alloh taolodan muvaffaqiyatlar, kuch-quvvatlar, ijodiy faoliyatlaringizda esa tuganmas barakotlar tilayman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Tashakkur, katta rahmat. Alloh taolo xalqimizga ilmu irfon taratish yo'lida xizmatlaringizga ajr mukofot ko'paytirib bersin. Shu borada Baxtiyor oila kitobimizni ovozli nusxalari nusxasi ham bor. Shayximiz, ustozimiz o'zlari o'qib ketganlar. Navbatdagi taqdim qilinayotgan kitobimiz nasiyotimizda Ramazon sharif arafasida chop etilgan Mo'minning qalqoni deb nomlangan yangi kitob bo'lib, bu kitobni Nodirbek domla taqdim qilib beradilar. Marhamat. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alloh tabaraka va taolo islom shariati uning ahkomlari ostiga yashirgan hikmatlar ba misoli bir dengiz bo'lib, ulamolar va aql egalari ana shu dengizdan Alloh azza va jalla ularga taqsim qilgan miqdordagi hidoyat va nurni oladilar. Qolgani esa alim va hakim zot Alloh subhanahu va taoloning huzurida zaxira bo'lib qoladi. Va uning miqdori yo chegarasini uning o'zidan o'zgasi bilmaydi. So'z yuritmoqchi bo'lganimiz Hanif dinimizning rukunlaridan biri bo'lmuş ro'zadir. Javomiul Kalim, ya'ni jamlovchi kalimalar ato etilgan zot payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ro'zani as-sawmu junnatun, ya'ni ro'za qalqondir deb vasflaganlar. Dar haqiqat ro'za kishining nafsi va qalbini poklovchi, axloq odobi va sulukini sayqallovchi, bandani go'zal fazilatlar bilan boyitib, kamchilik va nuqsonlardan xalos etuvchi, ta'bir joiz bo'lsa, bir tarbiyaviy madrasadir. Ro'za bandani turli fasod va qabihliklardan to'sadi va himoya qiladi. Uning qalqon ekani kishini fahshdan, fisq-fujurdan himoya qilgani va to'sgani uchundir. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Imom Buxoriy va Imom Muslimlar rivoyat qilgan hadisda yigitlarga qarata ya ma'sharosh shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ey yigitlar, sizlardan kim mahr berishga qodir bo'lsa, uylansin. Va man lam yastati' fa alayhi bis-sawm. Ya'ni agar kim bunga qodir bo'lmasa, bas roza tutsin deganlar. Ro'zani qalqon ekani bandani yomon xulqdan, behuda harakatlardan va johillikdan to'sib, unga viqor, sokinlik va oliy janob fazilatlar baxsh etishidadir. Bu haqda Nabiy sallallohu alayhi va sallam, Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan hadisda as-siyamu junnatun fala yarfuth va la yajhal. Ro'za qalqondir. Ro'zador fahsh so'z aytmasin, johillik ham qilmasin deganlar. Ro'zaning qalqon ekani bandani gunoh ma'siyatlardan himoya qilishi, haromdan tiyishidadir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu haqida Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda man lam yad'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu deganlar. Ya'ni kim yolg'on gapirishni, unga amal qilishni va jaholatni qo'ymasa, Alloh uning taomi va ichimligini tark etishiga muhtoj emas. Ro'zaning qalqon ekani bandani johillar va aqlsiz kimsalar bilan tortishish va bahslashishdan to'sishi, kechirimli bo'lish va go'zal xulqni lozim tutishga chaqirishidadir. Bu haqda Nabiy sallallohu alayhi va sallam muttafaqun alayhi bo'lgan hadisda as-siyamu junnatun va idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth va la yasxab fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imruun sa'im. Ya'ni roza qalqondir. Biror tangiz roza tutgan kuni fahsh so'z aytmasin va baqir chaqir qilmasin. Agar birortasi u bilan so'kishmoqchi yoki urushmoqchi bo'lsa, men rozador odamman desin deganlar. Rozaning qalqon ekani u bandani do'zax o'tidan himoya qiluvchi ekanligidadir. Bu haqda Nabiy sallallohu alayhi va sallam Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda as-siyamu junnatun minan nari ka junnati ahadikum minal qital.
Roza jangdagi qalqoningiz kabi do'zaxdan ham himoya qiluvchi qalqondir deganlar. Shu nuqtai nazardan Hilol nashr nashriyot matbaamizda muborak Ramazon oyiga tuhfa o'laroq chop etilgan yangi kitoblardan biri ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning qalamlariga mansub Islom arkonlari haqida so'z yurituvchi turkumga oid Mufassal Roza kitobi ham mu'minning qalqoni deb nomlanadi. Ma'lumingizki, bundan oldin mazkur turkumning mu'minning meroji deb nomlangan namozga bag'ishlangan qismi chiqqan edi. Roza haqida ustozimizning boshqa bir qator kitoblarida ham so'z yuritilgan. Masalan, Hadis va hayot turkumini olaylik. Bu turkum hammangizga ma'lumki, Misrlik shayx Mansur Ali Nosifning Toj asarida 5 hadis to'plamidan tanlab olgan hadislarini sharhidir. Shu nuqtai nazardan ustozimiz Hadis va hayot turkumida ana shu matn, ya'niki Tojda keltirilgan hadislarni sharhlash bilan kifoyalanganlar. Unga ziyoda qilmaganlar. Deylik, ustozimizni kifoya kitoblarida ham roza haqida batafsil ma'lumotlar berilgan. U kitob Muxtasarul Viqoya deb nomlangan Hanafi fiqhiga oid matnning sharhi bo'lgani uchun unda boshqa fiqhiy masalalar bilan bir qatorda roza haqida ham to'xtalib o'tilgan. Endi yana boshqa kitoblari, deylik, ijtimoiy odoblar yoki mukammal saodat yo'li kabi mu'min kishining kundalik hayot tarzini bayon qiluvchi kitoblarida ham rozani ba'zi jihatlaridan yoritib berilgan. Zikr ahlidan so'rang kitobida ham hammangizga ma'lum, u kitob savol-javoblardan iborat kitob. Unda ham rozaga oid turli berilgan savollarga javoblar taqdim etilgan. Endigi kitob mu'minning qalqoni kitobi, yuqorida nomi zikr qilingan kitoblardan rozaga oid birlamchi ma'lumotlarni, ko'p uchraydigan holatlarga oid savol-javoblarni o'zida mujassam etgan va turli yangi ma'lumotlar bilan boyitilgan shaklidir. Kitobda rozaga oid oyat va hadislar, rozaning shartlari, uning darajalari, turlari, roza tutish harom bo'lgan kunlar, roza tutish makruh bo'lgan kunlar, Ramazon oyini ko'rish, saharlik va iftorlik, rozani buzadigan holatlar, rozani buzmaydigan holatlar, rozaning mustahablari, ixtiyoriy roza, rozaga oid ayollarga xos masalalar, taroveh, e'tikof va fitr sadaqasi kabi qator masalalar haqida batafsil ma'lumot berilgan. Ayni damda nashriyotimizda ustozimizning ana shu turkumga oid Mu'minning najoti nomli zakot kitobi, Mu'minning umr safari nomli haj kitobi va aqidaga oid kitoblar ustida ish olib borilmoqda. Yaqin kunlar va oylar ichida mana shu kitoblarni ham aziz o'quvchilarimizga taqdim etamiz degan umiddamiz. Mehribon Alloh ustozimizni o'z rahmatiga olsin. Qoldirgan ilmiy meroslarini o'rganib, xalqimizga yetkazishda o'zi bizga madadkor bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat. Alloh taolo ilmingizni ziyoda qilsin. Endi Mu'minning qalqoni nomli kitobimiz haqida mehmonlarimizdan ham fikr mulohazalar eshitsak, so'zni Toshkent shahar Minor jami masjidining imom xatibi rahmatulloh Qorakaga beramiz. Marhamat domla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin va salatu vassalamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Avvalambor Qur'on oyi bo'lmish Ramazon-i Karim kirib kelayotganligi bilan muborakbod qilishga ijozat bergaysiz. Bu oy Qur'on oyi. Imom Malik rahmatullohi alayh Ramazon oyi kelganda ilm ahli majlislarini, hadis darslarini to'xtatib, Qur'on o'qishga kirishar ekanlar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu esa Qur'on o'qiyotganingizda maqsadlaringiz uning oxiri bo'lmasin degan ekanlar. Ya'ni qachon tugarkan bir sura deb o'qimang degan mazmunda. Ana shunday bir barokatlik oy butun dunyoga ko'plab xursandchilikni olib kiradi har yili. Bu xursandchilik dunyo uchun xatar bo'lgan gunohlarning qisman to'xtatilishi, yomonliklarning to'xtatilishi, yomonlarni ham yomonligidan to'xtab
qo'ldan kelgancha yaxshilik qilishga urinishligi, insoniy va jin shaytonlarning kishanband qilinishligi hokazo. Endi qaniydi shu Ramazon oyi kelganda bugungi kunda 21-chi asrda dahriylar gunohidan qolishmaydigan darajadagi gunohni qilayotgan nomi musulmon bo'lgan fojirlar ham o'z fojirliklaridan to'xtasa edi. Agar dunyo siyosiy xaritasiga qaradigan bo'lsak, afsuslar ila boqamiz. Musulmon davlatlari, sharq davlatlari, qayerda musulmonlar ko'pchilik bo'lsa, o'sha joyda urush. Islom nomidan qilinayotgan ishlari, natijada dinimizga ta'na toshlarining otilishligi. Allohdan so'raymiz, bu oy kelganda mana shu ishlar ham to'xtasa. Alloh yomonlarga o'z kifoya qilsin. Bizda endi xalq ichida, namozxonlar orasida, muxlislar orasida ba'zi gaplar yuradi. Shulardan bittasi, bu yil Ramazon hazratsiz qanday bo'lar ekan? Hatto she'rlar ham yozishdi. Hazratim, sizsiz roza tutamiz degan mazmunda. Men o'ylaymanki, shogirdlar bor ekan, kitoblari, u kishining ilmiy asarlari bor ekan, hazratsiz Ramazon o'tmaydi. Har doim. Kecha bu kitob bilan o'qib, deyarli hammasini o'qib bo'ldim. Alhamdulillah. E'tibor qilgan bo'lsangiz, Hazrat Domla Alloh rahmat qilsin, u kishining kitoblarini o'qiyotganingizda menda shunday tuyg'u bor, shunday holat bor, his bor. Xuddi Hazratning og'izlaridan eshitayotganday o'qiyman, har bir qatorni. Albatta, u kishining ixloslari endi bu dinimizga bo'lgan xizmatlari. Shuning uchun bu yil Ramazon oyi nafaqat hazratsiz o'tmaydi, balkim u zot bilan o'tadi. Ikkinchisi, har yili Hazrat Ramazon oyida masjidlarda Ramazon tuhfasini taqdim qilish uchun yurardilar. Bu yil qanday bo'ladi? Desa, qarang, u kishi mana Ramazondan oldin yana tuhfalarini qoldirgan ekanlar. Bu kitobning chiqishligi, mo'minning qalqoni kitobining aynan Ramazon arafasi kunda taqdim bo'lishligi, xalqimizning qo'liga inshaalloh yetkazilishligi, bu ham u kishini biz uchun qanchalik xizmatlar, dinimiz uchun xizmatlar qilib ketganligidan bir darakdir. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Walaula daf'ullohi an-nasa ba'dhahum bi ba'dhin lafasadatil ard. Walakinallohu zu fadlin 'alal 'alamin. Sadaqallohul azim. Ana shu oyat karimadagi ba'zilardan edilar hazratimiz. Ba'zi odamlar sababi ba'zilarda boshdan Alloh taolo balolarni daf qilib turishi bo'lmaganda edi, yer albatta fasodga uchragan bo'lardi. Lekin Alloh butun olamlarga fazilat egasidir deyilmoqda o'sha oyat karimadagi. Ba'zi odamlar sababidan balolar qaytib turadi. Ofatlar ko'tarilib turadi. Shunday solih insonlarning atrof javonibga manfaati tegib turar ekan. Balolarning ko'tarilishligi, yaxshiliklarning bo'lishligi hokazo. Hazrat ana shunday zot edilar. Men bugun ko'p uzoq gapirmoqchi emasman. Faqat biz imomlar, ahli ilmlar u zotdan o'rnak olishda bir narsaga e'tibor qilishimiz kerakki, payg'ambar alayhisolatu vasallamning siyratlarini aksar o'zlarida jamlagan bu kishi biz bilan ham asr bo'ldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning siyratlarini o'rganish uchun osonroq bo'ladi hazrati hayotlariga qarasak, eslasak. Birga yurganlarimizda u kishidagi axloqlarini, muomalalarini, o'zlarining tutishlarini. Ana shunday kerak bo'ladi ahli ilmga o'z zotining bitta tutishlari bordi o'zlarini. Ya'niki o'zlarini aziz hisoblar edilar. Aziz olar edilar. Holbuki azizlik mu'minning shoni shavkatidir, uning xislatidir. Mu'min odam o'zini yerga urmog'i, o'zini xor qilmog'i halol emasdir. Ayniqsa rahbarlar bo'ladimi yoki boy odamlar bo'ladimi, boshqalarni oldimi? Ahli ilm kishi ayniqsa o'zini nihoyatda aziz olmog'i kerak, bu kibr emasdir aslo. Imom Hasan ibn Ali radhiyallohu anhumoga aytgan ekan: "Ey Hasan, odamlar sizni mutakabbir deyishmoqda. Sizda kibr bor deyishmoqda" deganlarda Imom Hasan aytganlar: "Yo'q, bu mag'rurlarning ish emas, bu azizlikdir. Azizlik mu'minga xosdir. Azizlik mu'minning shoni shavkatidir." Qur'oni Karimdagi o'sha oyatni o'qigan ekanlar. Walillahil izzatu walirasulihi walilmu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Ya'niki azizlik Alloh uchun, rasuli uchun, mu'minlar uchun xosdir, munofiqlar uni bilmaydilar. Ana shu narsa muhim.
gapimizning ta'siri uchun harakatimiz, mehnatimizning xalqqa ularning ixloslik qalbiga hazm bo'lishligi uchun bizdagi yaxshi axloqlar qatorida o'zimizni aziz olishimiz, viqorli olishimiz lozimdir. Hazratda shu narsa bordi. Juda ham o'zlarini viqor olardilar. Hech bir lag'ambardorlik, ortiqcha jilmayish ham yo'q. Masalan, o'zlarini jiddiy olardilar. Dar haqiqat u kishini ko'rgan odam ilk marta seskanardilar. Lekin yaqinroq bilganlardan keyin qanchalik mehribon zot ekanliklarini, qanchalik halim zot ekanliklarini, qanchalik insonparvar zot ekanliklarini yaxshi bilardi. Holbuki bu payg'ambar alayhisalomda ham shu edi. Men so'zimning avvalda hozirgi bo'layotgan dunyodagi fitnalarga qarshi kurash borasida ham bugun ahli ilmlarning o'rni nihoyatda muhimligiga ishora qilib o'tdim. Dar haqiqat biz yashayotgan shahar o'rmonga aylanib qolsa, bizning ham hayvonga aylanishimiz shart emas. Agar tashqi ko'rinishimizning, jasadimizning e'tibori bo'lganda edi, ruh osmonga ko'tarilib, jasad tuproq ostiga dafn qilinmagan bo'lardi. Qancha odamlar bor? Yer yuzida ular mashhurdirlar. Hamma ularni biladi, hurmat qiladi, lekin ular osmonda notanish. Qancha odamlar bor yer yuzida notanish ular, ammo ular osmonda mashhurdirlar. Shuning uchun faqat odamlar huzuridagi qadr qiymat yo'lda emas, Allohning huzuridagi qadr qiymat yo'lida harakat qilmoqimiz kerak ekan. To'g'ri, Mavlono Jaloliddin Rumiy aytadilar: "Har bir uzatilgan qo'lni tutaverma, chunki qancha inson niqobidagi shaytonlar bor." Bugun bizning vazifamiz shaytonlarga to'lib ketgan bu hayotda dinimizning asosini, uning sofligini ta'minlab berish, uni himoya qilish. Vatandoshimiz Imom al-Buxoriy Nofiyadan rivoyat qilganlar. Ikkita odam kelib Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhumoga deyishdi: "Ey Abdulloh, odamlar nima ishlar qilishmayapti? Siz Rasulullohning eng yaqin sahobasisiz. Nega ularga jim qarab turasiz? Ularni biror narsa deyishingizga sizga nima monelik qiladi?" Abdulloh aytdilarki: "Menga Alloh taoloning o'z birodarlarimning qonini to'kishimni man qilganligi monelik qiladi." Shunda ular aytdilar: "Axir fitnalar bosilib, butun din Allohga qaytguncha ular bilan urushga buyurilmaganmizmi?" Abdulloh aytdilarki: "Ha, biz fitnalar bosilib, butun dinda Allohning dini qoyim bo'lguncha biz urushdik. Endi sizlar nima, yana yangitdan fitnani uyg'otib, Allohning dinini barbod qilish uchun urushmoqchimisizlar?" degan ekanlar. Bugungi bo'layotgan dunyodagi ba'zi harakatlar ayni shu ko'rinish. Mana shu yo'lda Alloh subhanahu va taolodan hazratimizning siz kabi muhtasham shogirdlariga ravnaqlar tilayman, ijodiy barokatlar tilayman. Darhaqiqat yuqorida domlamiz aytganlaridek, bugun hazrat oramizda bo'lmasalarda xalqimiz, har birovimizning ko'rinishimizda hazratni ko'radi. To'g'ri, zabardast olimlar ko'p. Hozir biz bilan yashayotgan arab olamida, islom olamida katta-katta ulamolar bor. Lekin bizning xalqimiz hazratimizni oldida qarzdorlar. U kishi ona tilimizda, o'zbek tilida asarlar yozdi. Ya'ni bu xalqqa, vatanimiz xalqiga hazratimizning eng katta foydasi tegdi. Shuning uchun har doim u kishini duolarda yo'qlaylik. Holbuki masofalar olis bo'lsa-da, duolarda uchrashguvchi qalblar bor. Men qaysidir bir yig'inda shuni bir taklifda aytgandim: ma'ruzalarni, juma ma'ruzalarini onlayn holda, domlalar guvoh, shuni internetga chiqarishga ham bir harakat qilsak deb. Alhamdulillah shu harakat bo'lib qoldi. Mana hozir Xo'ja Ahror Valiy masjidi bilan Minor masjidda joriy qilindi, yo'lga qo'yildi. Yana 3 ta masjid turibdi navbatda. Avvalgi 5 ta masjidda mana shuni yo'lga qo'yish, jumada juma namozini to'g'ridan-to'g'ri internetga ulash, kelajakda butun masjidlarga shu narsani tashkil qilish haqida gap ketyapti. Demak, harakat bo'lyapti, ish bo'lyapti. Alloh xayr barakasini bersin. Ramazonga Alloh taolo hammamizni salomat yetkazsin va Ramazondan hammamizni salomat chiqarsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tashakkur domla. Alloh taolo dinimiz yo'lida qilayotgan sa'y harakatingizga o'zi yordamchi bo'lsin. Xalqimizning sevikli adibi, O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malik hoji tashrif buyurganlar. Hozir ularga so'z beramiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Esselamu aleyküm. Aziz ve muhterem braderler. Kırıp geliyatken mübarek Ramazan ayı berçelerimizge kutlu olsun. Bu küllerge yetip gelirmeyenler. Hususen üstazımız Şeyh Reis kuşunun adaneleri, kuşunun üstazları hakkı hem dua kılarımız. Allah huzu mağfiret etken olsun. Baharı başları da küzetken edik. Hazreti Dumi'nin tabiri bile etken de şey, Rüsal'ı küzetken edik. Bana astronomi kısa boyunca hazır baharı ahirge geliyor biz. Şu doğrultuda da bir neçe kitapları halkımızga yetib bordi. Bu Hazretinin hayatları devam etiyatganiga bir delil. Ben ilgariyam aytgan edim, ayrılık sözünü biz fakat cismen olamız, lekin kalbimiz ustaz bilen birge. Fakat bizimiz, mesela her günü Özbekistan'da ya ki koşuna cumhuriyetlerdeki Özbek hanedanlarda her günü 10 milyon hanedanlarda Şeyh Reis'imiz avazları cenirap durup da işçi yaptı. Kitaplarını varalap okşu yaptı. Bu işe hayatını devam etiyatken eden derek. Sultan Gaznavi dedelerini çağırıp o şu kurgan kasırlarını, bağlarını kürsatıp mahtanıp tıkayın, ya bir kayılatıp kurup taşadım. Diyende dedeler, oğlum bunu hemen hem koldan kiraydı kırış. Bir gayret kısa, bir adam kuruşu mümkün, saray kuruşu mümkün, darak ikisi mümkün. Siz şimdi bak kılın ki o şu başkalar kılalmasın. Bu kanaka bağlısı, ilim bağı kılın. Alimler bilen sohbet kılın. Onlarını bir bağlı cemleyin. Gene geldi. Şu noktayı nereden kararsak Şeyh Reis'imiz bize bir acayip bağını yaratıp bizge sohba kılıp gittiler. Bana bugün o şey bağını meyvelerden bitesini kürüp durup biz. Sen aldın, aldıngısını kürgen edik. Bana bir arada yakışık haberler işte yapız. Yeni yangı meyveler üzülüş arafasından. Şeyh Reis'imizge Allah köp nimetler birgen edin. İlim nimeti, sabır nimeti, irade nimeti, gayret nimeti var köp faziletlerine. Şunlarına kadar da sağlık farzan nimeti ve sağlık acayip şagirdler nimetine hem birgendi ki bu yan bize katta gap. Her bir ben alim ben degen adam özünü yakışı şagirdlerimle maktan olmaydı. Ana şu şagirdlerinin şu hareketi bilen ana şu bağdaki meyveler pişip durdu. Ben bu şagirdlerine evvela rahmet edip Allah'dan acil mükafatlar sorup dua kıyan halde indi bu bağını kaydırıcı da yaşanıp duruşu silerge bağlı sudan karab türesiler, artıcı tikenekler, çüp olmasın bir dakika, artıcı taşlar atılmasın bu meyvelerge. Bu mesuliyet hem bana şu şagirdlerine zilmesi de indi, sizlerine hayatı ileride bu bağını saklayıp yine hem gülletiş için katta bir imtihan devri başlandı. Yine bu müminin kalkanı aynı şey Bahtiyar Ali ham başka kitapları ham hani sizler şimdi hemenler alım yigitsiler ilim noktayı nazardan yukarı baha birasılar ama yine bir cihetliğe itibar kılamam. Birincisi
Bu bizga o'xshagan chalamulla ijodkorlar uchun ham juda ham muhim. Chunki badiiy adabiyotni diniy adabiyotdan ajratib bo'lmaydi. Ayniqsa bugungi kunda o'sha diniy tarixiy asarlar yozadigan yozuvchilar bu kitoblarni o'qimaydigan bo'lsa, juda katta xatoliklarga yo'l qo'yishadi. O'sha oldingi adabiyotlarimizdagi, tarixiy adabiyotlarimizdagi qahramonlar 5 rakatdan namoz o'qishardi. Yozuvchilar 5 rakat bilan 5 vaqtni farqiga bormasdan yozishgan. Demak, bu kitoblar har qanday o'zini hurmat qilgan yozuvchi uchun katta bir qo'llanma darslik bo'ladi. Ikkinchisi, mana arabiylar haqida rivoyatlar ko'p-ku. O'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlaridagi, masalan, shart oldindan chiqib tuyani ushlab olib, har xil savollar beradigan. Shunga o'xshaganlar hozir ham bordi biz hayotimizda ko'p. Va ularga masalan, ularni ko'plari masjidga kelmaydi, duch kelgan odamdan so'raydi. Masalan, men roza tutishimni bilib turib, rozaga doir savollar bera boshlaydi ko'pchilik. Halbuki men o'zim ham ishni sal bilmayman. Misol uchun, ertalab shu ovqat yeyish kerak, kechgacha yuzish kerak. O'sha bitta o'sha voqea bo'lgan, bir qozoq odam shu ibodatga o'tib, roza tutaman deb bitta masalada shu bir masjidga kirib, yo imom, yo shatti bir odamdan so'ragandi. Uning uchun eng muhimi roza tutganda shu ayollar bilan bo'lish masalasi ko'ndalang bo'lib qolgan ekan. Roza tutganda xotimdan bo'lsa bo'ladimi deganda endi bu ham qo'pol savol bergan, tushuntiradigan ham tushuntirmasdan yo'q deb qo'ya qolgan. Shunisi chataq ekan deb chiqsa, o'sha eski shaharda bir temirchi hoji akamiz bor edilar, xudo rahmat qilsin. Shunga ustaxonasida kelib, shu bo'lmas ekanda shu ish deb, nima bo'lmas ekan shunaqa. Yo'q, bo'laveradi. Siz nimani o'qiganingizni og'iz ochib, keyin o'sha erta tonggacha ayolingiz bilan bo'lsa bo'laveradi desa, rostdanmi? Rostdan. Sen o'zbekka eng zo'r moldasi san ekansan. Deb har hafta kelib shunda maslahat olib ketar ekan. Endi mana shuni aytmoqchimanki, bu faqat bitta odamga ilm bermaydi. Ya'ni o'sha ilm olgan odam xuddi o'ziga ali atir surganda atir masa tarqalganday bo'ladi shu jihatdan ham. Endi yana bitta narsa, xudo xohlasa roza payitida inshaalloh juda ko'p duolar qilamiz, xususan shayxur raisimiz saflariga ham duolar qilamiz. Shu duolarda yana bir narsani so'rasak, ya'ni mana Azizjon aytdilar nechi ming nusxada chiqqanini, bu mana taqsir etdilar 95% musulmon dedingizmi O'zbekistonni? 92. Demak bu qariyb 25 milliondan oshiq degani. Mayli endi o'zini musulmon hisoblaydi, lekin namoz o'qiydigan, kitob o'qiydiganlarni 1 million degan taqdirimizda ham 1 million. Siz aytayotgan bu nusxalar shu chanqoq yerga tomgan bir tomchi bo'ladi. Shuning uchun men tilagim shuki, birgalashib Xudodan so'raylik, bu kitoblarni 5 ming emas, 50 ming ehtimol 500 ming nusxada chiqarish ne'matini ham bersin. Chunki bu faqat bu nashriyotni foydasiga emas, qo'polroq deb aytganimizda. Bu qancha ko'p oilalarga kirib borsa va qancha ko'p o'qilsa, o'shuncha bo'lib qalblar yumshaydi. Chunki mana shu ilmsiz qalblar tosh qalb deyiladi. Mana shu kitoblar shuning uchun ham kerak. Men yana bir marta shu nashriyot ahliga bu kitobni tayyorlashda xizmat qilgan haqiga Allohdan iltijo qilib so'rayman, ularga ajr mukofotlar bersin va bunga o'xshagan taqdimotlarimiz ko'p bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat, Alloh taolo ijodlaringizga baraka bersin. Aziz mehmonlar,
Bugün tadbirimiz münasebeti bilen hatim Kur'an tayyorla gelmiz. Bunu nihoyasiga yetkazishni Abbos qorakadan iltimos qilamiz. Marhamat. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر بونصا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا. اللهم ناور قلوبنا وأقولنا بنور القرآن الكريم وحسن أبداننا بتلاوة القرآن الكريم وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن الكريم. اللهم بلغ ثواب ختم القرآن الكريم إلى روح سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه أجمعين وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات ورافع الدرجات ومنزل البركات. الله سبحانه وتعالى بقلنجان ختم قرآن صواب لردن كتاب لرن أقب خلقمز مؤمن مسلمان لرن دعا لردن حاصل بوغان صواب لرن شيخ محمد صادق محمد يوسف حضرت لرن ruh poklariga yetkazgaysan, yotgan joylarini munavvar qilgaysan, qabrlarini pur nur aylagaysan, barcha qilgan amallarini o'zlariga yaxshi amallarni o'zlariga hamroh qilgin. Alloh subhanahu va taolo u kishini bu dunyodagi maqomlarini baland qilsin. Qolgan barcha farzandu arjumandlari, oila a'zolari, bu yerdagi u kishidan ilm olgan talib ilmlar, shogirdlarini hammalarini sobit qadam qilsin. Umrlariga, rizqlariga barakot bersin. Xalqimizga, mu'min musulmonlarga, islomga qilayotgan xizmatlarini Alloh davom aylab, yomon ko'zlardan, samoviy arozi ofatlardan o'zi saqlasin. Alloh subhanahu va taolo barchamizni kelayotgan muborak Ramazon oyi bilan muborak qilsin. Xudo taboraka va taolo ko'p yillar davomida shunaqangi Ramazon shariflarga قربان حيات لرجاء برجاء بلوش مزن نسيب قلسن. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. تدبر مزن نهاية است أستاذ مش شيخ حضرت لرن إسلام بر فيديو لوحة تعلقان مز مرحمة ونية بارينجزج حوالا قلامز. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم دين قرداشلارımız, muhtaram otaxonlar, onaxonlar, yori do'st birodarlar, opa singillar, sizlarni barchalaringizni boshimizga soyabon bo'lib kirib kelayotgan Ramazoni sharif bilan muborak etishga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu oyni barchamiz uchun muborak qilsin. Rahmat, mag'firat, do'zaxdan ozod bo'lish oyi etsin. Ramazoni sharifni barakotidan elimiz, yurtimiz, xalqimiz boshidan o'zining rahmatlarini, mag'firatlarini, barakotlarini, tinchlik, omonlikni nozil qilsin. Har yilgidek bu yil ham butun musulmon olami qatori bizning aziz xalqimiz
bu muborak oyni intiqlik bilan, shavq, zavq bilan kutib olmoqda. Har doimgidek Ramazon-i Sharif o'zi bilan birga buyuk baraka, yaxshilik, bu dunyo va oxirat saodatini olib kelishini yaxshi bilamiz. Bu oy avvalo rahmat oyidir. Shu oyda Alloh subhanahu va taoloning rahmati yog'adi. Rahmati nozil bo'ladi. Va ana shu rahmatdan butun mavjudot, xususan insoniyat katta bir manfaat olishini Alloh taolo nasib qilgan bo'lsin. Shu bilan birga Ramazon oyi mag'firat oyi, gunohlarni kechirilish oyi ekanligini ham yaxshi bilamiz. Shuning uchun barchamiz bu oyning kunduzlarini, ro'zalarini tutib, kechalari ibodatda bedor bo'lib, Allohdan gunohlarimizni mag'firat qilishini so'rab va o'sha mag'firat degan buyuk bir baxtga, saodatga musharrab bo'lishimizda Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Ramazon oyi do'zax o'tidan ozod bo'lish oyi deyiladi. Ana do'zax o'tidan ozod bo'lish bu oyning ibodatini ixlos bilan qilish, Allohdan tavba qilib, do'zaxdan ozod bo'lib, jannatga sazovor bo'lishni so'rash bilan yuzaga chiqadi. Roza tutgan insonlar jannatni o'zigagina kirib qolmasdan, balki jannatga kirishda eng sharafli bo'lgan maqom Rayyon nomli eshikdan kirish baxtiga muyassar bo'lishlarini hech qachon unutmasligimiz kerak. Bu oy davomida roza tutar ekanmiz, har saharlikda, har iftorda ana shu maqomni Alloh taolodan so'rab duolarda bo'lishimiz kerak. Saharlik chog'idagi duo, iftorlik chog'idagi duo to'xtovsiz qabul bo'lishidan umidvorlik borligi Rasul akram alayhissalotu vassalomning hadislarida takror aytilgan. Shuning uchun barchamiz ixlos bilan ana shu barakotli lahzalarda butun vujudimiz bilan Alloh taologa berilgan holda duo qabul bo'lishi uchun qo'yilgan shartlarni barchasini o'rniga qo'ygan holimizda ixlos bilan duo qilaylik. O'zimiz, oilamiz, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlar, el yurt, vatan, xalq va butun insoniyat uchun Allohning rahmatini so'rab, mag'firatini so'rab, barakotini so'rab, yaxshiliklarini so'rab duolarda bardavom bo'laylik. Ana shunga o'xshash yana Ramazon oyi juda ko'p xayratlarga kon oy, barakotlarga kon oyligini zinhor unutmaylik. Mazkur rahmat va mag'firat Alloh subhanahu va taolo tarafidan bandalarga bo'lgani kabi, bandalarning o'zaro munosabatlarida ham bu narsa o'z ifodasini topishi kerak. Bandalar bir-birlariga rahm shafqat ko'rsatishlari kerak. Ramazon oyida qilinadigan xayr ehson sadaqalarini savobi nihoyatda ko'p bo'lishini hammamiz yaxshi bilamiz. Shuning uchun bu muborak oyni qulay fursat va mavsum bilib, xayri ehson sadaqa qilmoqchi bo'lgan kishilar muhtoj insonlarga, oilalarga, kam ta'minlangan tabaqalarga qo'llaridan kelgan xayri ehsonlarini, sadaqalarini Alloh subhanahu va taoloning o'zidangina rahmat so'ragan holda, ajr savob so'ragan holda ko'proq qilishlari maqbul bo'ladi, ajr savobga sabab bo'ladi. Albatta, barcha musulmon olami qatori bizning xalqimiz Ramazon oylarida iftorliklar uyushtirib, ro'zadorlarga iftorlik berib, ajr savob olishni o'zining juda yaxshi go'zal odatlaridan biriga aylantirgan. Bu ishni ham ixlos bilan qilishimiz kerak. Iftorliklarga ana o'sha bir qorni to'ysa xursand bo'ladigan oilalar, shaxslarni chorlashimiz yoki ularni o'zlarini uylarida iftorlik, saharlik qilishlariga yordam berishimiz juda katta ajrga, savobga sabab bo'ladi, xayr barakaga sabab bo'ladi. Ko'pchilik mu'min musulmonlar Ramazon oyida qilinadigan ibodat, xayr ehsonlarning savobi Ramazonning sharofatidan juda ko'p darajalarga ko'tarilishi, savobi ko'payishidan umidvor bo'lgan hollarida zakot deb atalmish moliyaviy ibodatlarini ham
muborak Ramazon oyida qilishga odatlanganlar. Bu ham yaxshi. Ana o'sha zakotni haqdorlarga berib, beva bechoralarga, kambag'allarga, haqdor kishilarga berib, ularni turar joylarini yaxshilash, kiyimlarini but qilish, qorinlarini to'q qilish, yana o'sha turmush ehtiyojlariga ketadigan narsalarida yordam bo'lishi uchun Allohning buyurgan farz ibodatini ado qilish niyatida uni u ibodatni, zakot ibodatini ham chiqargan pullarni, mablag'larni, narsalarni haqdor kishilarga tarqatib, ko'plab ajr olib qolish imkonimiz borligini unutmasligimiz kerak. Mag'firat qilish, bir-birini kechirish ham mo'min musulmonlar tarafidan bo'lsa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Turli sabablarga ko'ra bir-biri bilan arazlashib qolgan kishilar, bir-birlari bilan ko'ngillarida qandaydir kina, qudrat bo'ladigan holatlar ham odatda Ramazon oyida unutiladi. Odamlar bir-birlarini kechiradilar, avf etadilar. Avvalgi bo'lib o'tgan hamma ishlarni, ko'ngilsizliklarni unutib, Allohning dinida birodar ekanliklari, yor do'st ekanliklarini qayta tiklab, juda katta bir savob ajrlarga erishadilar. Bu ishlarni ham bizlar ko'plab qilishimiz kerak. Shu bilan birga Ramazon oyi Qur'on oyi. Chunki Alloh taolo Qur'onni aynan Ramazon oyida tushirgan. Qur'on tilovatini aynan Ramazon oyida joriy qilingan. Ana shu e'tibordan bizni yurtimizda alhamdulillah deyarli barcha masjidlarimizda xatmi Qur'onlar bo'ladi. Xatmi Qur'onlarni qorilarimiz go'zal tarzda Qur'oni Karimni taroveh namozida avvalidan oxirigacha o'qib yetkazish bilan ado etadilar. Bu juda ulkan fazilat hisoblanadi. Katta ajr savob hisoblanadi. Xalqimiz doimiy ravishda bu ibodatda ixlos bilan ishtirok etib kelgan. Bu yilgi xatmlarga ham qorilarimiz juda yaxshi tayyorlanishib kelyaptilar. Kunni issiqligini e'tiborga olib, hamda tunni qisqaligini e'tiborga olib, har kuni bir poradan qilib 30 kunda tugatish yoki Laylatul Qadrga xatmni to'g'rilash niyatida turgan, rejalashtirib turgan qorilarimiz, imom domlalarimiz, diniy rahbarlarni demak tartiblari ham bor. Bu ham juda yaxshi, barakotli ish. Bu ishlarda ham imkon topganlar, ixlos bilan qatnashsalar, juda buyuk ajr savoblarga ega bo'ladilar. Ramazoni sharifni o'ziga yarasha shukuhi bor. U shukuh mana shu ko'chalarda, uy joylarda, insonlarning vujudida, hamma tarafda bo'lib turadi. Ayniqsa iftor paytida, xatmi Qur'on paytida, taroveh namozi paytida, mana shu holatlarda juda katta bir ruhiy ko'tarinkilik, go'zal bir insonni havasini keladigan vaziyatlar, ruhoniy holatlar paydo bo'ladi. Bularni hammasidan ham bahramand bo'lib qolish uchun harakatda bo'lishimiz kerak. Shu bilan birga Ramazon sharifdagi duolar qabul bo'ladigan maqomlari ko'p bo'lganligidan saharlik paytida, iftorlik paytida, xatmi Qur'on paytida, namozdan keyingi paytlarda ixlos bilan duo qilaylik. O'zimizga, oilamizga, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlarga, el-yurtga, mo'min musulmonlarga, barcha insoniyatga Alloh taoloning rahmatini, mag'firatini, xayrotini, yaxshiliklarini tilab duolarda bo'laylik. Alloh subhanahu va taolo barchamizni Ramazonga sog'-salomat yetib kelib, bu ibodatni ado etish baxtiga muyassar qilgani uchun u zotga doimiy shukrlarda bo'laylik va bu oyni o'zimiz ko'zlagandan ham yaxshi darajada o'tkazishimizda Alloh taoloning o'zini yordamchi bo'lishini so'rab duolar qilib qolaylik. Alloh subhanahu va taolo bu oyni barchamizga muborak qilsin. Azizlar, barchalaringizni yana bir bor Ramazon oyi bilan tabriklashga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu oyiga qayta-qayta kelib ibodatini qilib, ajr savoblarini ko'plab olib borishimizda o'zi ta'minotchi bo'lgan bo'lsin. Va oxiru da'vauna alhamdulillahi robbil alamin
Vassalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ramazan ayı barchamizga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.